Kotelimiz hem gazda hem elektrik tokida işleş imkaniyatiga ega. Bu kotelimiz fakat gazda işleş imkaniyatiga ega. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugungi videomiz mazmuni kotellarimizni solishtirishdan iborat bo'ladi. Ya'ni bozorbop va buyurtma asosida yasalgan kotellarimizni farqi haqida gapirib o'tamiz. Demak, mana ko'rib turganingiz ikkita kotelimiz. Bittasi biz tomonimizdan yasalgan buyurtma asosida, ikkinchisi mana bozorbop bozordan olingan kotel. Solishtirish imkoniyatiga egasiz mana bugungi videomizda. Bu turdagi kotellarimizni bilasiz. Obunachilarimiz tarafidan, kuzatib borayotgan obunachilarimiz tarafidan ancha tanishib qolgan kotelimiz. Mana bu kotelimiz esa bozorbop kotelimiz. Demak, bozorda sotib olingan kotel. Demak, narx navosi haqida gapirib o'tadigan bo'lsak, bizning kotelimiz 1,5 million so'm qiymatga ega. Bu kotelimiz bozorda 1 million so'm qiymatga ega. Demak, ko'rib turganlaringizdek, narx haq o'rtasida anchagina farq bor. Demak, sabablar haqida gapirib o'tadigan bo'lsak, ko'rib turganingizdek, bizda yangi, faqat yangi mahsulotdan yasaladi. Bozorbop kotellarimiz esa demak, eski metaldan yasaladi. Shu sabab qiymatida farq bo'ladi. Ikkinchi farq esa bu yasalishida. Demak, bu kotelimiz bir kun davomida, aytaylik, bir kun to'liq davomida yasash imkoniyatiga ega emas, siz 2 kun davomida tayyor bo'ladi. Bu kotelimizga demak 4-5 kun davomida tayyor bo'ladi. Sababi har bir elementiga demak astoydil e'tibor qaratiladi. Sababi kotellarimiz doim buyurtma asosida yasaladi. Kelajakda ishlash jarayonida bizni uyaltirib qo'ymaslik uchun maxsus elektrodlardan foydalanamiz. Yaxshi sifatli trubalardan foydalanamiz. Barcha ishlatayotgan predmetlarimiz sifatiga alohida e'tibor qaratamiz. Demak, kotellarimizni xususiyatlari haqida gapirib o'tadigan bo'lsak, bizning holatimizda kotelimiz hamma tarafida suv aylanadi. Oldi, orqasi, usti faqat mana ko'rib turganlaringizdek tag qismida suv aylanmaydi. Quruq, sabab tag qismida suv aylantirishni foydasi yo'q. Chunki u yerda issiqlik ta'siri umuman bo'lmaydi. Demak, bozorbop kotelimizda ham xuddi shu holat, faqat oldi, mana oldi qismi quruq hisoblanadi. Sabab mana ko'rib turibsiz. Demak, mana shunday ko'rinishga ega bo'ladi. Demak, mahsulotlar haqida gapirib o'tadigan bo'lsak, bizning holatda mana yangi listdan foydalanadi. O'zbekiston Respublikasida ishlab chiqarilgan list, Bekobod zavodida ishlab chiqariladi. 3 mm qalinlikka ega listimiz. Bu holatimizda esa sobiq ittifoq davridagi listlar bo'lsa kerak, qalinligi 4 mm. Demak, ichiga qo'yilgan trubkalar haqida gapirib o'tsak, bizning holatimizda 18 ta trubka qo'yilgan. Demak, birinchi qator, ikkinchi qatorlarda nisbatan qalinligi 3-4 mm qalinlikka ega bo'lgan trubkalar qo'yiladi. Yuqori qatorlarimizda 2-8 mm ega bo'lgan trubkalar qo'yiladi. Trubkalarimizning o'lchami 25 mm, ya'ni 25-2,5 sm diametrga ega bo'lgan trubkalar qo'yiladi. Demak, bu kotelimizda esa bizga noma'lum necha dona trubka qo'yilgan. Ko'rinish hosil qilarmikin, ko'rish imkoniyati bo'lsa ko'rsatishga harakat qilamiz. Demak, 20 diametrdagi trubkalar qo'yilgan. Bizning holatimizda 25 diametrga ega trubkalar qo'yilgan. Demak, mana shunday ko'rinishga ega. O'lchamlari haqida gapirib o'tadigan bo'lsak, demak 30 sm, demak 25 sm, xo'sh 49 sm, demak
46 santimetr. Dimaxot o'lchami 89 mm. Demak 89 mm o'lchamdagi truba. Demak 89 mm o'lchamdagi truba. Podachada ham mana shunday. Demak 40. Xo'sh. Dostlar, mehnat qilganingiz sari, qancha ishlab berganingiz sari mahsulot shunchalik sifatli chiqadi. Shu sabab aytib o'tganimdek, bu kotelimiz 2 kunda tayyor bo'lsa, bizning holatimizda kotelimiz 4-5 kun davomida tayyor bo'ladi. Sababi shoshilmasdan, aniqlikka e'tibor qilgan holatda, sifatga e'tibor qilgan holatda kotelimiz yig'iladi. Kotellarimiz quvvat haqida gapirib o'tadigan bo'lsak, bizni holatda amalda sinab ko'rganmiz. Kotelimiz 300 kvadrat metr joygacha isitdi berish imkoniyatiga ega. Bu kotel ham xo'p, ko'rinishiga nisbatan baho bersak, 200 kvadrat metr joygacha isitish imkoniyatiga ega. Demak, trubalari joylashuvi haqida qisqacha ko'rsatib o'tsak, trubalar mana yangi 20 trubalar qo'yilgan. Bizning holatda esa, demak, sobiq ittifoq davrida ishlab chiqarilgan trubkalar qo'yilgan. Bu kotelimiz ham gazda ham elektr tokida ishlash imkoniyatiga ega. Bu kotelimiz faqat gazda ishlash imkoniyatiga ega. Kuzatuvchilar, mana qisqacha ma'lumot berib o'tdik kotellarimiz haqida. Farq haqida ham ma'lumot berib o'tdik. Mana ko'rib turganlaringizdek, xulosa qilish o'zlaringizdan, kimga qanday holat ma'qul bo'lsa, hamma ham o'z imkoniyatidan kelib chiqqan holatda ish ko'radi. Demak, chap tarafda buyurtma asosida yasalgan kotelimiz, o'ng tarafda esa bozorbob kotelimiz. Do'stlar, tanlash imkoniyati har doim siz tomonda bo'ladi. Shu bilan bugungi videomiz o'z yakuniga yetadi. Hurmatli kuzatuvchilar, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi videolarda uchrashguncha omon bo'ling.